Anihoyat UFC Ro'ziboyev ning navbatdagi jangini rasman tasdiqladi. Qaddi baland qadrdon akalarim, sizlar uchun udar videorolik tayyorladik. Shu kichkinagina mehnatimizni qadrlagan holda shu videorolikimizga bir dona like bosing. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisasi bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Bilaman, bu sizlar uchun bir sekundlik ish, biz uchun esa katta bir yutuq. Ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Qanunda biz videorolikimizni boshladik. Bilamizki sport o'yinlariga qiziqadigan akalarimiz kanalimizda juda ko'p. Sizlar uchun ishonchli omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Omad silkasi orqali o'tib bir qancha sport o'yinlaridan pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting, hisobingizni xohlagan summaga to'ldiring va sizga va'da qilingan 3 million so'mni qo'lga kiriting. Assalomu alaykum, Shumbola TV kanalining aka o'kalari. Shumbola TV kanalida agar kanalimizga birinchi bo'lsangiz, podpisasi qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Avval xabar berganimizdek, o'zbekistonlik UFC jangchisi Nursulton Ro'ziboyev navbatdagi jangini braziliyalik Kayo Barloga qarshi o'tkazadi. Promotion matbuot xizmati buni tasdiqlovchi rasmiy poster e'lon qildi. Unga ko'ra, o'zbekistonlik UFC jangchisi joriy yilning 4-noyabr kuni Braziliyaning San-Paulo shahrida joylashgan Ibirapuera majmuasida navbatdagi UFC Fight Night musobaqasida oktagonga ko'tariladi. Shu kuni unga mahalliy sportchi Kayo Barlo raqiblik qiladi. Mazkur jang orqali Nursulton boshqa bir o'zbekistonlik jangchi uchun revansh olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Sportchilar jangdan oldin shov-shuvli trishtok ham o'tkazishmoqda. Kayo Barlo Nursulton Ro'ziboyevni sindirish niyatida o'zbekistonlik muxlislarga murojaat qildi. O'rta vazn toifasida braziliyalik UFC jangchisi Kayo Barlo Twitter sahifasida yangi post joyladi. O'zbekistonlik muxlislar, o'zingizni bosing, men hali ham sizlarni juda hurmat qilaman, lekin sizlarni jangchingizni sindirmoqchiman, deb yozgan Kayo. Hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyev ham Kayo Barloga munosib javob qaytardi. Kayo, balki sen yaxshi bo'lishing mumkin, ammo men yo'ldagi barchani olib tashlashim kerak, do'stim. Men seni sindiraman, deb yozdi Nursulton Ro'ziboyev ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga. Ma'lumot uchun, Nursulton Ro'ziboyev bugunga qadar 43 marotaba oktagonga ko'tarilib, 35 ta jangda g'alaba qozongan, 8 ta bahsda esa raqiblariga imkoniyatni boy bergan. Uning UFC'dagi natijasi 1-0. Ro'ziboyev ham promotiondagi ilk jangini braziliyalik Bruno Ferreira bilan jang qilib, uni nokautga uchratgan edi. Kayo Barlo esa faoliyati davomida 15 ta jangda qatnashib, 14 marotaba g'alabaga erishgan va 1 marta imkoniyatni boy bergan. Barlo UFC'da 4 ta jang o'tkazgan va barchasida g'alaba qozongan. Bu janglarni qayerdan jonli efir ko'rsam bo'ladi deb o'ylanib o'tirgan akalarim, o'ylanishga hojat yo'q. Ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzili orqali o'tsangiz, biz bilan birgalikda UFC box va MMA janglarini jonli efirda ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Shoshiling akalarim, biz bilan birgalikda jonli efir tomosha qiling. Aziz va qadrli obunachilar, nima bo'lganda ham hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevga omad tilagan holda videorolikimizni yakunlasak, agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bilan baholab o'ting. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Слушайте мою команду внимательно. По команде стоп, прекращаем активные действия. Пожали руки. Удачи обоим по углам.
Друзья, аплодисменты, аплодисменты и еще раз аплодисменты. Он сейчас говорит ассаламу алейкум всем, моим землякам всем спасибо за поддержку. Эту я свой повет посвящаю Узбекистану. Bu galabamı yakında canlı tutup oldu. Şimdi bağışlayayım mı? У него неделю назад племянник умер. Он эту свою победу посвящает ему свою победу. Узбекистан берет Ахмат Сива! Узбекистан только берет Ахмат Сива!